Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bundan 5 yil avval u bilan ijtimoiy tarmoqda tanishdim. Ochig'i, ilk maktubida yo'q, e'tiborimni tortishga urindi. O'zbekistonning eng go'zal qiziga Amerikadan salom. Yurtimizning musaffo havosidan mazza qilib, bir o'zingiz nafas olib yuribsizmi? Uning xatidan hayron bo'lganim boismi, beixtiyor javob yozdim. Nega bir o'zim nafas olarkanman? Hamma nafas olyapti, debman soddalarcha. To'g'ri, hamma nafas olyapti. Siz esa mensiz nafas olyapsiz. Shuni nazarda tutdim. Jinnimi bu? Dedim ichimda uning xatidan taajjubga tushib. Chunki men tabiatdan vazminroq, uncha-muncha hazilni tez hazm qila olmayman. Dugonalarimning tili bilan aytganda, eng zo'r hazil ham yarim soatda yetib keladigan qizman. Fe'limni bilgani uchun dugonalarim ham uncha-munchaga hazil qilavermaydi. Hazillashsa ham darhol izohlab ketadi. Xullas, shunaqa qizman. Bazminligimga borib boshqa unga yozmadim. U ham to'xtamadi. Har gal kirsam, undan eng kamida ikkita xabar kelgan bo'lardi. Ahvolim, O'zbekiston ob-havosi, yangiliklari bilan qiziqardi. Bizda kunduzi bo'lganida, Amerikada tunligini, uning uyquda bo'lishini yaxshi bilganim uchun javob yozgim ham kelmasdi. O'zi nega menga xat yozaveradi? Yangilik va ob-havoni so'rashga qarindoshlari, do'stlari ham bor-ku. Nima kerak menga boshimni qotirib? Mana shu o'yda uning nomalarini javobsiz qoldiraverdim. U esa aksini qilardi. Oxiri bir kuni shunday maktub yuboribdi. Ijtimoiy tarmoqqa har kuni kirayotganingizni ko'ryapman. Hech kim bilan yozishmasangiz, kirib nima qilasiz? Menga o'xshagan vatan sog'inchida yurganlarga yordam bermasangiz, yashab nima qilasiz? Yo gungmisiz? Men sizdan gapirishni emas, yozishni so'rayapman. Gung odam uchun yozish qiyin emas-ku. Ochig'i, gung so'zi soqov o'rnida kelishini yaxshi bilaman. Negadir uning gapida u harfining o'rniga o yozgan. Meni gung deyapti deb o'ylabman. Garchi gapning mazmuni to'g'ri kelmasa ham, miyamga shu yalt etib kelibdi-yu, jahl bilan yozaveribman. Nega meni haqorat qilyapsiz? Kimsiz o'zi? Menga umuman yozmang. Sizni tanimayman. Gaplashishni ham istamayman. O'sha gun o'zingiz. Yana alla nimalar dedim. Lekin baribir alamim bosilmadi. Undan darhol javob ololmasligim battar jig'ibiron qilardi meni. Ertasiga tarmoqqa kira solib, u bilan bo'lgan yozishmaga qaradim. Tushunmadim. Qanaqa gun? Men sizga gunmisiz, soqovmisiz dedim. Mayli, yozmasangiz yozmang. Boshqa vatandoshlar ko'p-ku. U qaytib yozmadi. Naq bir hafta kutdim. Birgina xabar yuborsa, qo'polligim va tushunmovchilik uchun uzr so'ramoqchi edim. Qayda? U ham qaysar ekan. Ko'rdim, o'zining profiliga yangi suratlar qo'ydi, fikrlar yozdi, lekin menga bir og'iz gapirmadi. Bu menga alam qildi. Ayb mendan o'tgan bo'lsa-da, bir hafta undan birinchi qadam bo'lishini kutdim. Foydasi yo'q. U go'yo bir umr men bilan gaplashmagandek edi. Oxiri gunohimni tan olib, javob xati yozdim. Uzr, men noto'g'ri tushungan ekanman. Negadir u harfi o'rniga o yozgansiz deb o'ylabman. Nima qilay? Bugun hamma yozishmalar o, g, q, xsiz yozilsa, bugun javob yozmaydi. Hozir uxlab yotibdi. Ertaga ertalab o'qiyman endi javobini degancha profilini kuzatayotgandim, o'sha zahoti javob keldi. Qarasam, chindan ham tarmoqda ekanligini bildirib belgi turibdi. Nega aynan gung deb o'qidingiz? Sizning gaplaringizga ishonadigan bo'lsam, gung emas, g'ong deb o'qishingiz kerak edi. Hazilni tushunmagan g'ong deya yozib yuboribdi. Men yana hazilni tushunmasligimga bordim. Shartta so'radim. G'ong nima degani? Sizning yangi laqabingiz. Shunday deya u hazil huzurlarni boshlab yubordi. Men ham ba'zida chuv tushursam-da, unga yozib turadigan bo'ldim. O'z-o'zidan suratlarini ko'rardim, kuzatardim. Shunday qilib unga bog'lanib qolganimni sezmay qoldim. Bu tabiiy hol edi. U axir Amerikada o'qiydi. O'zbek, rus, tojik, ingliz, nemis tillarida erkin so'zlasha oladi. Kelishgan va sho'x yigit. Baland bo'yli,
katta-katta ko'zlari kulib turuvchi qirg'iy burun bu yigitga mendan boshqa o'nlab qizlar ham maktub yo'llashini sezardim. Sezganim sari ichimda olov alanga olardi. Rashk o'tida kuyardim. Men chindan ham uni sevib qolgandim. Meni ham yaxshi ko'rishini, birga baxtli bo'lishimizni shunchalar istardimki, lekin buni tasavvur qilishga ham cho'chirdim. Axir uning hayotida mendan 10 chandon go'zal va aqlli qizlar bisyor-ku. Lekin hammasi kutilmaganda bo'ldi. U menga o'zi bilgan barcha tillarda sevgi izhor qilib maktub yubordi. Jinni bo'la yozdim. Qayta-qayta o'qidim xatni. "Nega jimsiz?" dedi u yarim soatcha vaqt o'tgach. Men bu vaqt ichida faqat dil izhorini o'qish bilan band bo'ldim. Ko'zlarimga ishonmayapman. Rostini yozdim unga. Lekin bu so'zlar dilimdagi tug'yonlarni qaysidir ma'noda sezdirib qo'yishini anglab, ortidan yana yozdim. Siz tap tortmay hammaga shunaqa yozaverasizmi? Men bu ijtimoiy tarmoqdagilarga tekkan kasalligini bilaman. Lekin sizni jiddiy inson deb yurardim. Men bu gaplarni ilk bor sizga yozdim. Shunday xayolga borishingizni bilardim. Lekin bu haqiqat. Boshqa ichimda saqla olmayman. Sizni ko'rmay, bilmay turib sevib qoldim. Men bu xabarni ham qayta-qayta o'qidim. Miyamning qaysidir qatida aqlim ishonma. Axir seni bir bor bo'lsa-da, ko'rmagan bo'lsa, suratingni ham qo'ymagan bo'lsang, degan so'zlarni milt etib ko'rsatgandek bo'ldi. Lekin men bu haqda o'ylashni istamasdim, chunki ilgariroq o'zim uni sevib qolgan edim. Juda qattiq sevindim xolos. Unga juda ko'p yozgim kelardi. Lekin izhordan so'ng bir haftacha ha, yo'q deyishdan nariga o'tmadim. U esa suratimni so'radi. Bugun suratimni yuborsam, ertaga uyimga sovchi kelishini aytganida esa aqldan ozay dedim. Hol jonimga qo'ymagach suratimni yubordim. U rosa maqtadi. Orzusidagi qiz ekanligimni aytdi. Chindan ham ertasiga uning uyidan biznikiga sovchi keldi. Men hayratdan dong qotdim. Ushalmas orzu deganim ro'yobga chiqayotganidan o'zimni yo'qotib qo'yay dedim. Xullas, 3 oy ichida u O'zbekistonga keladigan, bizning to'yimiz bo'ladigan bo'ldi. Hamma, hatto men ham hayratda edim. Ayniqsa dugonalarim mendek vazmin qizning ijtimoiy tarmoqdan yigit topib turmushga chiqayotganimni hazm qila olmasdi. Shuning bilan u keldi. Ochig'i, uning yonida ko'rimsiz bo'lib qolishdan juda qo'rqdim. Yaxshiyam pardoz-andoz bor. Bir-biringa juda mossizlar degan gapni juda ko'p eshitganimdan keyin picha xotirjam tortdim. Men o'qish bilan birga ishlayman ham. O'qishimdan ta'til berishgan bo'lsa ham, ishxonam uzoq qolishimga qo'ymaydi. Ko'pi bilan 20 kun qola olaman, dedi u to'yimizdan keyin oila a'zolariga. Darro ketmoqchimisan, kelinchi? Dedi qaynonam. Buni birdan olib keta olmayman. 6 oycha til o'rgansin, keyin imtihon topshiradi. O'tsa hujjatini to'g'rilayman, dedi u. 6 oy ko'zimga juda uzoq muddat bo'lib ko'rinsa-da, yozishib turishimiz, video orqali ko'rishishning imkoni borligi menga tasalli berardi. Shu bilan hash-pash deguncha vaqt ham o'tdi. U ketdi. Men qaynonamning xizmatini qilib, til o'rganishga qatnab yuraverdim. Bir kuni u bilan video orqali gaplashayotib, orqasidan ayol kishining o'tganini ko'rib qoldim. Sochlari yoyilgan, uyqusirab o'tdi. Bizda kunduzi bo'lsa, ularda tun. Yarim tunda erimning xonasida ayol kishi. Darrov so'radim. Erim hech narsani yashirib o'tirmadi. Aytishicha, u xotini emish. Mendan avvalroq unga uylanganmish. Buni ota-onasiga ayta olmabdi. Hamma haqiqatni bilding. Endi uyinga ketaversang ham mayli. Men seni qol demayman. Bundan foyda yo'q. Qotib qoldim. Oltin deganim mis chiqdi. Baxt deganim sarob. Lekin buni hech kimga, hatto qaynonamga ham ayta olmadim. O'z yaqinlarimga aytishga esa yuzim chidamaydi. Hech narsa bo'lmagandek qaynonamnikida xizmatini qilib yuribman. Mana bu haqiqatni bilganimga ham 5 oycha bo'lib qoldi. Bilmayman, men bu dardni yana qancha vaqt yuragimda saqlarkinman. Bu hikoyani tinglagan har bir muxlisdan, ayniqsa
yosh yigit qizlardan yagona iltimosim, yo'q, o'tinchim, aslo va aslo adashmang.